Assalomu alaykum, aziz obunachilarimiz, kuzatuvchilarimiz. Xudo xohlasa, faoliyat o'qigan ta'lim nasib bo'lsa, kolxozlarni bo'ldik, bekalarni, xudo xohlasa, bo'ldik, yuqorilari simburg'larni qarab, xudo xohlasa, belari usta Dilmurod, xudo xohlasa, bir og'iz aytdik, simburg'larni ajoyib deb, идеальный deb chiqarib ketdilar. Simburg'larni qarab, 40 ga yaqin bo'ldi belar simburg'lar. Mana qara, simburg'larga qara. Falan ajoyib berib turibdilar simburg'lardan. Xudo xohlasa, eldimizning kolxozlari ham bitdi. Eldimizning kolxozlari ham bitdi. Xudo xohlasa, listiyandan zakaz berib, nasib bo'lsa, ertaga, xudo xohlasa, eldan naqshlarni boshlaymiz. Obunachilarimiz kuzatishda davom etib, shuni ertamiz qaraymiz, bir layk bosib, do'stlarga jo'natib qo'ying, xudo xohlasa. Shunday bo'lib chiqyapti bu, nasib bo'lsa. Tellarni ustaladik. Endi ham simburg'larni ko'ring. Har 1 metrdan qo'yilgan simburg'lar, nasib bo'lsa. Xudo xohlasa. Simburg'a tushdilar.